Assalamu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Qalaysizlar, amonsizlarmi? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Juma kuni muborak bo'lsin. Jumadan jumaga yetib yuraversin barchamizda. Juma kuni ne o'ylagan bo'lsangizlar, armonlaringizga yetib qolinglar. Qoraqalpog'iston Respublikasida Xo'jayli rayonida yashovchi turg'uni Bekzat bo'laman. Qoraqalpog'istonda barcha qiynalgan shaharlarda muhtaj bo'lgan shaharlarga qo'l jardim so'zib barib o'tirgan Saxiy insonlar kanali admini ustozimiz Netbay ajaga bo'ladi. Alloh razı bo'lsin. Jumislarni tavs tilayman, jumislardan barakatni tilayman. Biz hozir ne demoqchimiz? Hozir kunda kelganda biz Moskvadamiz. Moskvada yurib, jumis deb yurib, qo'l jardim so'z barib o'tirmiz. Bu Saxiy insonlar kanalini ko'rib kunda kun shu qiynalgan shaharlarga qo'l jardim so'z barib o'tirgan bo'lsa, Alloh razı bo'lsin. Xo'jayli rayonida 10 yaşarlı kız Jasmina degan qarindasimiz ağır jağdayga tushib qaldı hozir. Kimdir ekan? Kimde kim jardim qilaman degan bo'lsangizlar, Xo'jayli rayonida yaşaydi Jasmina degan kız. Telegram gruplarda, YouTube kanallarda videoları var, ko'rib borsangizlar bo'ladi. Saxiy insonlar kanalında da var. Men o'zim Moskvada yurib YouTube kanalına video salıp baraman, Xo'jayli Bekzat deb yazsangizlar chiqadi. Kimde kim şu qiynalgan shaharlarga jardim qilgan bo'lsa, Alloh razı bo'lsin. Jasmina degan qizimiz ham tayyor bo'lib ketsin tezroq. Operatsiyasi yaxshi o'tib, bir oyoqqa turib, o'zining tengi qatarinday o'ynab kulib yurishini tilab qolamiz. Ne hozir biz Moskvadamiz. Sen bilsangizlar, ko'rib borsangizlar bo'ladi hozir. Hozir bu tushirib o'tirgan yerim metro Kuzmenko.